Shayx Zayniddin bobo Toshkent shahridagi me'moriy yodgorliklardan biri bo'lib, 13-14 asrlarga tegishli hisoblanadi va Toshkent shahrining markazida joylashgan shundoq ko'kcha masjidining orqa tomonida joylashgan. Assalomu alaykum O'zbekiston tarix telekanalining aziz muxlislari. Demak, bugungi manzilimiz aynan Shayx Zayniddin bobo maqbarasi hisoblanadi. Rivoyat qilinishicha Shayx Zayniddin bobo yoshligida o'z otasi Shayx Shahobiddinning ko'rsatmasiga ko'ra Bag'doddan Toshkentga kelib, Ko'kcha mavzesidagi eski qabriston yonida mavjud bo'lgan chillaxonaga joylashadi va shu yerda yashay boshlaydi. Ulzot o'z zamonasining bilimdon kishilaridan bo'lib, Suhravardiya tariqatining solihlaridan edi. Binobarin Toshkent ahliga tasavvuf ilmidan vazlar o'qib ma'rifatdan saboq beradi. Toshkent shahrining azim qadamjonlaridan bugungi manzilimiz Shayx Zayniddin bobo maqbarasi hisoblanadi. Shayx Zayniddin bobo maqbarasi Toshkent shahrining Shayxontohur tumanida joylashgan bo'lib, Shayx Zayniddin bobo nomlari bilan bog'liq. Bundan tashqari bu yerda joylashgan maqbara, qabriston va masjid bugungi kunda Ko'kcha nomi bilan ataladi. Bu yerda 12-13 asrlarda Shayx Zayniddin bobo nomi bilan mashhur bo'lgan ulug' avliyo Shayx Zayniddin o'tganlar. Shayx Zayniddin o'zi asli iroqlik bo'lib, 1164-yilda Iroqda Shayx Shamsiddin Abu Hafs Umar Suhravardi xonadonida dunyoga kelganlar. Ularning otalari Shayx Shamsiddin Abu Hafs Suhravardi iroqlik bo'lib, Suhravardiya tasavvuf tariqatining asoschilaridan biri hisoblanadi. Ya'ni bu inson islom olamida büyük bir olim, fiqh, bundan tashqari o'sha davrni yetuk islomshunos olimlardan biri hisoblangan Abu Hamid G'azzoliyni shogirdlari, ya'ni muridlari hisoblanadi. Otalari Shayx Shamsiddin o'sha davrda, ya'ni Iroqda, Bag'dodda Abbosiylar xalifaligi saroyida yuqori davlat lavozimlarida xizmat qilib kelgan va bu inson nafaqat siyosiy jabhada, balki diniy sohada yirik bir mutafakkir olimlardan hisoblanib, Suhravardiya tariqati, ya'ni tasavvuf tariqatiga asos solgan va o'zlaridan bir qancha muridlar, shogirdlar yetishtirib chiqargan buyuk allomalardan biri hisoblanadi va ularni farzandlari Shayx Zayniddin boboni nomlari ham bugungi kunda butun bir islom olamida mashhur va ma'lum shayxlardan biri hisoblanadi. Ularning otalari Shayx Shamsiddin o'z navbatida bizning yurtimizga Shayx Zayniddin boboni kelib qolishlar tarixi shunday bir holat bilan bog'liqki, o'sha davrdagi Abbosiy xalifalari va Movarounnahr va Xorasonda hokimiyatni boshqarib turgan Xorazmshohlar davlati o'rtasidagi o'zaro ichki ziddiyatlar, ya'ni arab xalifasi An-Nosirni Zangi buvani otalari Shayx Shamsiddinni elchi vazifasida Xorazmshohlar davlatiga yuborishlari natijasida ular Movarounnahr hududlariga kelib qoladi. Shayx Shamsiddin, ya'ni shayxni otalari o'zlari yuqori davlat lavozimida ishlab, bundan tashqari 25 yil umrlarini elchilik vazifasini amalga oshirishda boshlaganlar, ya'ni o'sha davrdagi Abbosiylar xalifasini, ya'ni An-Nosirni buyrug'iga binoan Saljuqiylar, bundan tashqari Xorazmshohlar, Eron, Iroq mamlakatlarida bir qancha o'zlarini elchilik faoliyatlarini olib borishgan. Va Muhammad Xorazmshohni xalifa An-Nosir bilan bo'lgan o'zaro yozishmalarda, o'zaro aloqalarida Shayx Zayniddin boboni otalari Shayx Shamsiddinni o'rinlari juda katta ahamiyatga ega bo'ladi va ikki davlat o'rtasidagi tinchlik aloqalarini o'rnatish ham aynan shayxni otalari Shayx Shamsiddinni nomlari bilan bog'liq hisoblanadi. Va shu tariqa Shayx Zayniddin bobo ham bizning hududlarga, ya'ni Movarounnahr hududiga kelishlari ularni otalarini nomi bilan bog'liq hisoblanadi. Bugungi kunda bu maqbara nafaqat balki shaharning, balki shu yurtda yashab o'tgan barcha avlolarning muqaddas qadamjosi hisoblanadi.
tarixdan olib qaraydigan bo'lsak, Toshkent shahrining g'arbiy qismi hisoblangan bu hudud Zayniddin Buvaning tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu inson tasavvuf ilmi bilan shug'ullangan, balki ajdodlarini tarixiy silsilasi shu kungacha yetib kelgan, ya'ni o'sha davrdan hujjat bo'lib tasdiqlanib hozirgi kungacha yetib kelgan kamyob silsilalardan biri hisoblanadi. Hozirgi kunda Shayx Zayniddin Buva maqbarasi va uning atrofi obodonlashtirilib, shahar gavjumlashib, ya'ni hozirgi bu hudud Toshkent shahrining g'arbi emas, balki markaziy hududlarining ichiga qamrab olgan. Tarixda Salohiddin Toshkandiy nomli bir tarixchi bor. Bu tarixchi o'zining asarida Temurnoma asarida Shayx Zayniddin Buva tarixi Sohib Qiron Amir Temurning bu hududda obodonlanish ishlarini olib borganligi tarix haqida qisqacha muxtasar ma'lumot keltirib o'tadi. 1392-93 yillarda Amir Temur bu hududdan ikki marotaba o'tganida Shayx Zayniddin Buva qabr ustida maqbara qurishni o'ziga maqsad qiladi. O'zi tarixdan olganda Amir Temur bu Shayx Zayniddin Buva maqbarasini 3 marotaba ziyorat qilgan degan ma'lumotlar bor. Dastlab Salohiddin Toshkandiy ma'lumotiga ko'ra Turkistonda Hoja Ahmad Yassaviy maqbarasi bunyod etilgandan so'ng shu Toshkent shahri hududidagi Shayx Zayniddin Buva maqbarasi qurilishiga boshqosh bo'ladi. Undan keyinchalik Zangibo maqbarasi quriladi. Shu atrofda Toshkent shahrining shu hududlar obodonlashtirishga Amir Temur katta e'tibor bergan. Xususan shu Kaykavus arig'idan nahr, ya'ni ariq qazib kelinadi va uning atrofidagi yerlar Shayx Zayniddin Buva maqbarasi uchun, uning keyinchalik saqlanishi uchun vaqf mulki ham ajratiladi. O'rta asrlarda bu hudud bir necha marotaba ta'mirlangan. Bu qadamjo atrofi keyinchalik 15-chi asrdan boshlab qabristonga aylanish boshlangan. Uning atrofi kengayib, hozirgi kunda 9 gektardan ortiq maydon hududni egallagan. Bu hududga nafaqat Shayx Zayniddin Buvaning maqbarasi, balki qabriston va katta Mannon Uyg'ur nomli ko'chaning bo'yida mustaqillik yillarida qayta qurilgan Shayx Zayniddin Buva masjidini ham hisobga olishimiz kerak. Shayx Zayniddin o'z otalaridan bundan tashqari o'sha davrdagi buyuk bir mutafakkirlarda ham dunyoviy ham diniy bilimlarni mukammal o'rganib, ham dinda ham dunyoviy ilmda yetuk bir inson bo'lib yetishadilar. O'sha davrda Shayx Zayniddin bobo nafaqat diniy balki dunyoviy ilmlarda, bu matematika, geometriya, geografiya, bundan tashqari astronomiya va boshqa o'sha davrda mavjud bo'lgan dunyoviy bilimlarni chuqur egallab, o'z davriga yarasha ilm sohibiga aylanadi. Shayx hazratlarini otalarini elchilik faoliyati natijasida 25 yillik elchilik faoliyati natijasida Shayx Zayniddin Movarounnahr hududiga keladi va ular hozirgi Toshkent shahri hududiga kelib, bu yerda istiqomat qila boshlashadi. Shayx Zayniddin boboni Toshkentga kelib, aynan xuddi shu hududi, ya'ni hozirgi biz Shayxon Tohur tumani, Toshkent shahrining Shayxon Tohur tumani Ko'kcha dahasini, ya'ni Orifon on mahallasi hududiga kelib qolishlari bir g'ayri-odatiy tarzda yuz beradi. Ya'ni shayx hazratlari mingan uluvlari, ya'ni tuyalari shu hududga kelib turib, ya'ni shu hududdan bir necha kilometr nariroqda, ya'ni to'xtaydi va shayx hazratlari o'zlariga buni tushunib oladilarki, ya'ni Alloh taolo ularga yana shu hududda qo'nim topishlarini, ya'ni buyurganligini bilib, ya'ni shu hududda qo'nim topadilar. Va hozirgi Shayx hazratlarining maqbarasi joylashgan hududda avval kichkinagina bir chillaxona bo'ladi va shu chillaxonada bu inson o'zlarini umrlarini o'tkazib, shu yerda faoliyat olib bora boshlaydilar.
Şeyh Şemsiddin'ni, yani Şeyh'ni, atalarını ikide farzandları bo'ladi. Bu katta farzandlar İmamiddin, küçük farzandları şu Şeyh Hazretleri bo'ladilar. Ve yani, aynen Toshkent hududu gide Şeyh Hazretleri'ni qoldirib bu yerde Suhravardiy, yani tariqat tariqatini kengroq yoyishga ve o'zlaridan keyingi avlodlarga bu tariqatni mazmun mohiyatini chuqurroq yetkazib berishga bu yerda harakat qiladilar ve o'zlari bu yerda ham dunyoviy ham diniy ilmlardan yani ders bera boshlaydilar. Shayx Zaniddin bobo maqbarasiga kirishda juda ham chiroyli xiyobon hosil qilingan bo'lib, unga tutashgan yo'l orqali kiriladi va uning oldi janubiy sharqqa qaratilgan. Shu bilan birgalikda to'rburchak tarhli va juda ham chiroyli hashamatli qilib qurilgan. Ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak, aynan Shayx Zaniddin bobo qabri uchun Amir Temur 14-asrda shu yerni tanlagan va barpo etilgan va uning yozuv yozilgan, ya'ni maqbara ustiga yozuv yozilgan ma'lumotlarga qaraganda hijriy 1339-yilda bu yer qaytadan ta'mirlangan va ko'rib turganingizdek, hozirgi paytda juda ham ko'rkam ziyoratgohga aylantirilgan. Hozirgi kunda Shayx Zaniddin buva maqbarasi bilan bir qatorda bu hududda katta qabriston va shuningdek mustaqillik yillarida qurilgan muhtasham bir masjid o'rin olgan. So'nggi yillarda Toshkent shahridagi qadamjonlarni obodonlashtirish, uni shahar ko'rkiga va ziyoratchilarga qulay qilib yaratilish maqsadida shahar hududida shu muqaddas qadamjonlarni obodonlashtirish uchun katta mablag'lar ajratilyapti. Bilamizki, İslom olamida qadimdan ananaga ko'ra maqbara, madrasa, masjidni saqlanishi uchun vaqf mulklar ajratilgan. Lekin bilasiz, Chor Rossiyasi va Sovet davrida vaqf mulklari tugatilgandan so'ng shu maqbara, madrasa, masjidlarni ahvoli o'z holiga tashlab qo'yilgani tufayli ular ta'mir talab holatga kelib qoladi. Lekin shu Toshkent shahrini o'zining aholisining mablag'lari evaziga shu 20-asrning boshlarida, shu hijriy 1339-yilda shu maqbara tashqi ko'rinishi fasadi qayta ta'mirlanadi, nuragan, ya'ni poydevorning nuragan g'ishtlari yangisiga almashtiriladi. Maqbaraga e'tibor beradigan bo'lsak, maqbara to'rburchak shaklda uzun, ya'ni aksar maqbaralar kirish qismi janubga qaragan bo'ladi va albatta maqbaraga yondosh shaklda yonida chillaxona. Endi Shayx Zaniddin bobo maqbarasining chillaxonasi maqbaraning orqa tarafida, ya'ni orqa tarafida kirish eshigi shu janub-g'arbiy qismga qaragan. Chillaxona shu maqbaradan oldinroq bo'lgan, ya'ni Shayx Zaniddin buvaning otalari bu shaharga Toshkent hududiga kelganida chillaxonada shu yerda qolib tasavvuf ilmi bilan shug'ullanganligini va shundan keyin odamlar shu joyda gavjumlashib, ya'ni ilmi ma'rifat yoyadigan va shu atrofda odamlarni ilmga, mehnatga, hunarga chorlaydigan toifa, ya'ni jamoa shakllangan. Shayx Zaniddin buva maqbarasining ortki qismida mana ko'rib turganingizda chillaxona joylashgan. Bu chillaxona o'sha keyinchalik nurash eroziya oldini olish uchun maxsus zanglamas po'latlardan gumbazi qoplangan va uning atrofidagi poydevordagi g'ishtlari almashtirilgan. Sababi shu Shayx Zaniddin buva maqbarasining yonidan Kaykovus arig'idan olib kelingan suv tufayli bu maqbaraning g'ishlari nurashiga sabab bo'lganligi tufayli keyinchalik arig' ko'chirilgan, ya'ni arig' yo'l yopilgan. Bu chillaxonamiz 8 qirrali burchakdan hosil bo'lgan va aksar chillaxonalar bilasiz yer ostida yoki g'orning ichida joylashadi. Shahar qismlarida bevosita yer ostida, ya'ni aholidan
uzoqroq alohida holatda chillaxona saqlangan. Mana hozir kirib mana bu kiriladigan hududi chillaxona kirish qismi janubiy g'arbiy qismda joylashgan va pastga bir necha metr pastlikda joylashgan. Mazkur chillaxona o'sha davr ananasiga ko'ra qurilgan, lekin boshqa chillaxonalardan ajralib turadigan jihati shuki, chillaxonaning yuqori qismida maxsus darcha ochilgan. Bu darcha o'sha chilla tutayotgan odamni vaqtni, kunni o'tishini bilishi kerak, sababi o'sha davrda hozir ham aniqrog'i chilla saqlash kuni 40 kun hisoblanadi. Yoz va qish mavsumlarida yuqori shiftdan tushadigan nur pastki qavatdagi chilla saqlovchi insonni shu quyosh nurining harakatiga qarab kunni o'tishini belgilab olgan. Bundan tashqari mana shu ko'kcha dahasida yashagan aholini mehnat faoliyatiga ham mana shu quyosh nurining harakati, ya'ni ilmi nujum Shayx Zanuddin buvani mana shu astronomiyaga qiziqishi ham bo'lganligi, nafaqat balki chillaxona, balki rasadxona vazifasini ham o'tagan degan ma'lumotlar bor. Chunki bu chillaxona maqbara atrofida yashaydigan aholi hunarmandchilik bilan, dehqonchilik bilan shug'ullanishgan. Ya'ni bevosita yulduzlar harakati, quyosh harakatiga qarab hosilni qachon yig'ish, qachon dehqonchilik urug'ini yerga qadash keraklik vaqtini shu mana shu hodisaga qarab belgilab olishgan. Bu chillaxona ikki qavatdan iborat bo'lib, pastki qavatidan tashqari pastki, ya'ni chilla saqlaydigan maxsus hujrasi bor. Chilla o'zi bundan olganda islom dinida chilla nima uchun saqlanadi? Chilla bu inson poklikka erishish, Xudoga yaqinlashish, tasavvufda 5ta bosqichidan o'tish uchun, shu bosqichlari tariqat, haqiqat, shu tasavvufiy ilmni yuqori darajaga ko'targan vali shaxslargina mana shu darajaga erishgan. Lekin hozirgi kunda juda ko'p shu maqbara yonlarida, yonboshlarida, ortida shu chillaxonalar saqlanib qolgan. Hozirgi kunda bu chillaxona atrofi, ya'ni Kaykovus arig'ining zaxlashi natijasida g'ishlari nuraganligi tufayli tashqi va ichki poydevor qismi g'ishlari almashtirilgan. So'nggi bora shu milodiy, ya'ni 20-asr boshlarida 1920-yillar boshida ta'mirdan chiqqan. Shayx Zayniddin bobo Toshkentning hozirgi, ya'ni hududiga o'sha davrda Orifon, Ko'xi Orifon hududiga kelib, bu yerdagi chillaxonada istiqomat qila boshlaydi va keyinchalik bu yerda muqim yashab qola boshlaydilar va bu yerda o'zlarini otalari Shayx Shamsiddin Suhravardiyni, ya'ni Suhravardiylik ta'limotini, tasavvuf ta'limotini kengroq yoya boshlaydi va bu yerda o'zlaridan bir qancha shogirdlar chiqara boshlaydi. Bu davrda Shayx Zayniddin bobo bilan, ya'ni bitta davrda yashab, ularni shogirdlari bo'lgan bir qancha, ya'ni insonlar bor edi. Bu Xo'ja Ahmad Yassaviyni nabiralari, Suzukota. Bundan tashqari o'sha davrdagi Umar Bog'istoniy, ya'ni hozirgi o'sha Shayx Xovonni Tohirni otalari va bir qancha, ya'ni boshqa shaxslar, ya'ni Zangi buva, ya'ni hozirgi Toshkent viloyatining Zangi ota, ya'ni manzilgohidagi shaxs Zayniddin buva va boshqa insonlar bu inson bilan bir davrda yashashgan va bu insondan ham ta'lim olib turib, ularni muridlari, ya'ni shogirdlari bo'lishgan.
Şeyh Zeynettin Baba bu yerde kelip durup özleri bir kança vaqt yaşaydılar. Yani ular 1259-yılda yılda deb aytiladi. Manbalarga ko'ra 95 yoshlarda olamdan o'tadilar ve şu davrga kadar ular bu yerde yaşab istiqomat qiladilar ve şu davrda ular bu yerde oila quradilar, turmush qurib, farzandlari keyinchalik ularni ishlarini davom ettira boshlaydilar. Bir qancha yani insonlar 19. asrda yashab o'tgan toshkentlik tarixchi yani Salohiddin Toshkandiy yani bu insonni avlodlari hisoblanadi. U inson o'zlarini yozgan asarlar yani Temurnoma asarlarida bu insonni qilgan ishlari, bu insonni tarixlari yani Sohibqiron Amir Temur tomonidan bu insonga ko'rsatilgan yani hurmat. Sohibqiron Amir Temur Toshkentda bir necha bor bo'lgan bo'lsa, Sohibqiron Amir Temur nafaqat Turkistonda Ahmad Yassaviyga, balki Toshkentda u inson bir nechta insonlarga, ya'ni bu yerda mana ko'rib turishimiz mumkin. Shayx Zayniddin boboga, bundan tashqari Suzuk otaga va bundan tashqari Zangi buva yoki bo'lmasa ko'rishimiz mumkinki, Qaffol shoshiga maqbaralar qurdirib, ularni ya'ni oxirgi qurum topgan joylarini obod qilganliklarini ko'rishimiz mumkin. Keyingi davrda, ya'ni 13. asrdan keyingi davrda ham Shayx Zayniddin boboni ilmlarini, ya'ni bu yerda olib kelgan dunyoviy va diniy ilmlarini ularni muridlar, ya'ni shogirdlari davom ettira boshlaydi. 14-15 asrdagi ulug' avliyolardan biri Xo'ja Ahror Vali o'zlarining asarlarida. Bundan tashqari bir qancha ya'ni shu Temuriylar va undan keyingi davrdagi ulamolar, Alisher Navoiy, bundan tashqari Abdurahmon Jomiylar ham o'zlarining asarlarida Shayx Zayniddin bobo haqida bir qancha ma'lumotlar berib o'tishadi. Shayx Zayniddin bobo maqbarasi chiroyli gumbazli bo'lib, uning atrofida turli binolar, tobutxona, chillaxona, chortoq va boshqalar bo'lgan. Shayx Zayniddin bobo tabarruk 95 yoshiga yetib 1259 yilda vafot etadi. Ul zotning jasadlarini mana shu yerga dafn etishadi. Maqbaraning markazida Shayx Zayniddin bobo sag'anasi, burchaklarida esa boshqa shaxslarning qabrlari bor. Maqbara 11. asrda tashkil topgan qabristonning eng qiya tepalik ustiga qurilgan. Maqbaraning orqa tomonida 13. asrda vujudga kelgan qishloq bo'lib, Qo'yi Orifon deb atashgan. Ma'lumotlar bo'yicha chillaxona undan 1000 yil oldin paydo bo'lgan deyiladi. Undan keyinchalik maqbara va atrofida qabriston va masjid bunyod etilgan deyiladi. Bilasiz, Markaziy Osiyo hududida Orifon nomi bilan ataluvchi joylar juda ham ko'p. Orifon endi ya'ni oriflar makon qilgan hududga nisbat berilgan. O'zbekiston hududida masalan Buxoroi Sharifda qasri Orifon qishlog'i bor. Ya'ni shu Hazrat Bahouddin Naqshband Xokpoy makon topgan joy. Dastlab bu hudud ko'h, ya'ni kichik qala, ya'ni shaharning g'arbiy qismidagi qala hudud bo'lgan, aholi juda ham siyrak bo'lgan. Keyinchalik bu nom o'zgarib, keyinchalik Orifon ko'yi, Orifon, ya'ni oriflar makon manzil qilgan joy, ya'ni oriflar qishlog'i degan nomni olgan. Keyinchalik 20. asrga kelib bu nom, ya'ni ko'h nomi ko'kcha nomiga o'zgarib, ko'kcha dahasi nomi bilan atala boshlangan. Shaharning eng eski hududi hisoblanadi. 2007 yilda Toshkent shahrini 2200 yilligi nishonlangan davrda va islom sivilizatsiyasi poytaxti degan nom nisbat berilgan davrda shu hududlar ta'mir ishlari olib borilgan. Xususan mustaqillik dastlabki yillarida maqbaraga pesh qilib katta yo'l yoqasida masjid qaytadan qurib bitkazildi. Bu masjid o'sha mustaqilliklardagi eng katta masjidlardan biri hisoblanadi. Ya'ni 6000 kishidan ortiq kishi namozxonga mo'ljallangan eng katta gumbazga ega va eng jozibador minoraga ega bo'lgan
Masjidning ichki qismi haqida gapiradigan bo'lsak, shu Madinadagi Masjid Navaviyaning ichki bezaklariga taqlidan ichki bezaklar bezashga harakat qilingan. O'sha chunki ma'lumotlarga ko'ra, shu o'tgan asrning 90-chi yillarida, mustaqillikning dastlabki yillarida masjidni qurilishi uchun mablag'ni o'sha bizdan hijrat qilib ketgan shu turkistonliklar tomonidan, ya'ni o'zbeklar tomonidan ajratilgan pul hisobiga bunyod etilgan. Hozirgi kunda masjid va uning ortidagi qabriston va maqbarani saqlanishi, uni obodonlashtirish uchun Toshkent shahri hokimiyatiga masjid va qabriston, maqbaraning saqlanishi Toshkent shahri hokimiyati zimmasiga yuklatilgan. Shu mutasaddi tashkilotlar shu maqbaraning saqlanishi, atrofni muhofazasiga katta e'tibor berishmoqda. Shayx Zayniddin bobo o'zlarini, ya'ni dindagi ilmlari juda kuchli bo'lganligi uchun nafaqat Movru Nahr hududidan, balki butun bir islom olamidan bu insonga, ya'ni shogirdga, shogird tushishga va bu insonni ilmlarini o'rganishga dunyoni turli, ya'ni hududlardan kelib bu insondan ilm olishadi. Misol uchun hozirgi Toshkent viloyatini shu aytamizki, G'azalkent tumanidan bo'lgan Umar Bog'istoniy shayx Xovonda Tohirni otalari ham bir necha yil shu farzand ko'rmaganliklaridan keyin bu shayxni huzurlariga kelib, u shayxdan, ya'ni Alloh taolo u insonni haqqiga duo qilishlarini so'rab farzand so'raydilar va shunda shayx vafot etgandan so'ng bir necha yildan so'ng bu inson, ya'ni farzandli bo'ladi va shundan so'ng Umar Bog'istoniy kelib turib, ya'ni o'sha o'zlarining farzandlari, tug'ilgan farzandlari Shayx Xovonda Tohirni, ya'ni shu yerga olib kelib, bu insonni haqlariga duo qilganliklari haqida ma'lumotlar berib o'tiladi. Ya'ni Shayx Zayniddin boboni maqbaralari bu keyinchalik Sohibqiron Amir Temur bobomiz tomonidan obod etilib, ya'ni bu yerda chillaxona, chillaxonani atrofida keyinchalik bu yerda maqbara bunyod ettiriladi. Va bundan tashqari bugungi kunda, ya'ni Toshkent shahriga ko'rk berib turgan masjidlardan biri bu Ko'kcha masjidi, ya'ni Shayx Zayniddin bobo nomi bilan bog'liq. Ko'kcha masjidini dastlabki binosi bu 19-chi asrga oid. Keyinchalik turli xil eroziyalar, bundan tashqari turli xil tabiiy ofatlar natijasida bu inshoot nurab qoladi va mustaqillikdan so'ng bu inshoot qayta tiklanib va bugungi holatga ko'rinishga keladi. Shayx Zayniddin bobo qabristonida faqatgina ulug' bir Shayx Zayniddin bobodan tashqari islom olamida mashhur bo'lgan yana bir qancha shayxlarni, ya'ni qabrlari joylashgan. Ya'ni bir ko'rishimiz mumkinki, o'tgan asrda yashab o'tgan, ya'ni buyuk bir insonlardan biri bu Alxontora Sog'uniy hazratlarini qabrlari ham bu yerda joylashgan. Bundan tashqari Shayx Aloviddin Mansur hazratlarini va Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini qabrlari ham shu, ya'ni qabristonda joylashgan va bu yerda ziyorat qilib kelayotgan insonlar va nafaqat yurtimizdan, balki bu hududga, ya'ni Shayx Zayniddin boboni ziyorat qilib Markaziy Osiyo, balki butun islom olamidan bu insonni ziyorati uchun kelib, bu insonni haqqiga va shu qabristonda yotgan musulmonlarni haqqiga duo qilib ketguchi insonlarni qadamlari har kuni bu yerdan uzilmasdan turibdi. Shuningdek, chillaxoning pastki qismida, ya'ni pastki hujrasida chilla saqlanadigan hudud. Bundan tashqari ma'lumotlarga ko'ra, chillaxonadan shu Toshkentning mashhur avliyolari, valiylar yotgan maqbaraga maxsus tunnel qazilgan degan ma'lumotlar bor. Hozirgi kunda o'sha maxsus tunnelning 3 metrgina qismi saqlanib qolgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Shayx Zayniddin bobo lahm qazish, ya'ni yer ishlari bilan yerosti hujralarini qazish, yerosti tunnellarini qazish bo'yicha muhandis bo'lgan degan ma'lumotlar bor. Chillaxonaning yana bir alohida jalb turadigan jihati bu chillaxonaning yuqori qismida joylashgan tuynuk.
chillaxonaning yuqori qismidan tushadigan nur albatta mana shu tuynuk orqali pastdagi hujraga tushib turgan va maxsus nur o'sha belgilangan trayektoriya bo'yicha nur chizilgan, ya'ni kunlik o'tish davri, to yozdan to qishgacha bo'lgan mavsumiy davrni belgilab bergan, ya'ni kim chilla saqlagan odam kunning o'tishini va necha kun chilla saqlaganligini bilish maqsadida ham asosiy o'rin egallagan. Bundan tashqari bu quyosh nurining harakati shu mahalliy aholini ekin tekin mavsumida ham qachon yerga urug' qadash kerak va qachon hosilni yig'ish kerak, kun va tunning uzunligi, boshqa ma'lumotlarni ham olishida katta rol o'ynagan. Ma'lumotlarga ko'ra, Shayx Zayniddin buva nafaqat tasavvuf ilmi bilan, balki ilmi nujum, ya'ni astronomiya bilan ham qiziqqan degan ma'lumotlar bor.